Hammaga salom, sizlar bilan biz Johan Gamer. Bugungi videomizda eski versiya mana shunaqa craftsmanga tushadigan asli seedlar, qishloq seedi. Mana birinchisi hozir. Birinchisi COVID-19. Yana V qani, V vid 19 bo'ldi. Qani, ishlarmiki? Bunaqa kichkina qog'oz olamiz. Mana qishlog'imiz. Kimga yoqgan bo'lsa, like bosib qo'ysin. Endi ikkinchisiga o'tamiz. Keyingisi 3ta yumshoq xabar. 2 3 bo'ldi. Yumshoq. Mana нормальный qishloq. Qani, endi uchinchisiga o'tamiz. Mana keyingisi very cool. Qani, yozamiz very cool. Xullas o'sha bo'ldi. Qani, mana bittada tut yo tut. Ha, bitta ekan, bitta ekan adashibmiz. Кузница ni ham ichiga kirmayapti-ku. Xullas, mana shu bor ekan. Nega yaxshilab qaraylik, mana taraflarda yo'qmiki qo'shiq. Ha, yo'q ekan. Ну, mayli, zato chiqdi. Qani, yana keyingisiga o'tamiz. Keyingisi VRS. VR mana ya bo'lmasa-da VRS mana. Bittani o'zida to'rtta chiqish kerak. Ha, ana bitta, ikkita, mana 1, 2, 3, to'rtta chiqdi. Orqada ham bor ekan, 5ta. Shunaqa uzun qishloq kerak bo'ladigan bo'lsa, mana kuznichalarga kirib chiqaruvchi nimalar bor ekan. Ay, ay, ay. Ana va o'zingni ko'rganingni daqqa har birinikiga kirib chiqamiz. Bu yoqdiki yo'q ekan, bu yoqdiki ham yo'q ekan. Mana yoqdiki bor ekan. Mana u yenib ketibdi bechora. Oy, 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 tushdik. Yo'q, mana, mana o'chamiz. 3ta qilicha, 3ta. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana ko'rib olaverasizlar. Qani bo'lmasam yana keyingisiga. Keyingisi qorli qishloq bo'lsa kerak. Minus, qani minus? Minus nima, nechida? 106 и 140 480 va 91 64. Va qani ko'ramiz. Ana o orqamizda shekilli bo'laydi. Hozir bo'lyapti. Mana shu yoqda endi. Shu tarafda qishloq edi-ku. Ha, bu tarafda edi. Qani? Yeah. Ha, mayli. Chiqmadi. O'zingizcha bir 10 tar qilib ko'ravering. Bo'lmasam ya keyingi. Obunachilar, keyingisi Listrisk. Listrik. Hammasi kattada. List R I S K. Ana ekan qishloq. O'tayam yaxshi qishloq. 1 2 3. 3ta ekan. Qani kuznitsani ko'raylik, kuznitsani. Mana ko'rganingizda narsalar bor ekan. Mana yo'qmi? Yo'q ekan. Endi bu yoqnikini ko'ramiz, kuznitsani. Jun kerak bo'lsa mana da olaverasizlar. Ne? Tıdık qilib. Mana bu yerda ham normal narsalar. Bo'lmasam yana keyingisiga o'tamiz. Sizlarga uzun qishloq kerak bo'ladigan bo'lsa, mana uni o'chiraveraylik. Mana 455. 455. Sizlarga mana uzun o'sha faqat bitta emas, u yoqda ham bor. Bu yoqda kuznitsa yo'q. Sizlarga bonusga yana bitta qishloq ko'rsataman. Mana yana bitta qishloq ko'rsataman. Nastroykaga kirib ketdim. Bunisi 999. Mini. Mana 999 faqat beda emas. Ikkita bor beda. Faqat sal uzoqroqda. Ko'p kishi mana shu yerda yurgan. Ko'p kishi bilsa kerak bu qishloqni. Ana ekan yana bittasi. Bu yoqda, bu yoqda. Xullas, mana kuznitsaga kiramiz. Mana xullas. Keyingisi, oxirgisi. Mi bo'ldi. Bunaqa o'ntar qilishing ham shart emas. Kichik qishloq. Kichikgina. Mana xullas shu joyda video o'z nihoyasiga yetadi. Sizlar bilan biz Jo'xa Gamer bo'ldik. Hozir mana shu yerda bitta kanal chiqadi. O'sha bitta sinfdoshimniki, mana shu yerda. O'shanga obuna bo'lib qo'ying, u 400 ta bo'lishga oz qoldi. Qani, bo'lmasam, поддержка qilasiz degan umiddaman.